Mana o'sha mashhur Qizilnavr sharsharasiga mana yo'l oldik. Kelishlaringni tavsiya qilamiz. Mana dahshat manzarani, eng baland O'zbekistondagi sharsharadan bittasi Qizilnavr deydi. Yevropa, Shveysariya tog'lari ham kerak emas, sharsharalar ham kerak emas. Mana o'zimizdagi sharshara. Mana manzarani qaranglar, manzara. Kimdir stressdan, tushkunlikdan, charchash, holsizlik qiynayotgan bo'lsa borki, mana shu hayot tashvishlari. Mana shunday joylarga kelsin. Mazza qilar. Mazza. Hordiqlar chiqib ketadi mana o'rmon. Hozir sizlarga sharsharani ko'rsataman. Hali bunaqasini ko'rmagansizlar. Hali mana manzarani qaranglar, archani. Bu yerning ob-havosi, havosi boshqachada buni. Kamerada tasavvur qilish qiyin buni. Mana mana. Mana ko'ra. Mana. To'la dahshat. Dahshat ko'rasizlar mana sharsharaga. Ha, sharsharaga yaqinlashyapmiz. O'rmonning manzara, sharsharaga yaqin qoldik. Вообще zo'r, zo'r. Manzarani ko'rinar. Allohning bergan ne'matlaridan bittasi. O'zbekistondagi eng zo'r joylardan. Boysunda joylashgan, Boysunda. Hali YouTube'da bunaqasi bo'lmagan. Hali qo'yilmagan bunaqa joylar. Mana ko'ringlar, o'rmonni qaranglar, o'rmon archazorlari. Toshloq joylardan o'tiladi. Pastdan chiqaverishda chap qo'ldan chiqib borsangiz boshqa joylari bor. Chiroyli chiroyli manzarali joylar bor. Daraxtzorning orasidan o'tamiz. Mana qaranglar, yaxshi mana bu yerda bolalar piknik qilib yotibdi. Qanday? Zo'rmikan, zo'r joylarmikan yigitlar? Nima deysiz? Dahshat. Kelish kerak, dam olish kerak. Kelish kerak, miya quvvatini uyg'otish kerak. Miyani ochish kerak, stresslarni, depressiya, tushkunliklar ketadi. Вообще zo'r. Bir kunda miyalaring ochiladi, bir kunda. Mana o'rmonni qaraysizlar. Mana bu yerda yotib dam oladigan joylar ham. Ko'kalamzor, bir tomoni o'rmon, bir tomoni qorli tog', bir tomoni suv, bir tomoni yoz faslini ko'rasizlar. Sarg'ayotgan o'tlar. Bir tomonida mana bahor, yam-yashil o'tlar. Va mana 1000 yillik archa, qarang, 1000 yillik archa. 6 kishi ham buni quchog'i yetmadi. Qalinligini mana archa. Bu yerda mana shuni 1000 yillik archalar bor. Mana Xudo xohlasa sharsharaga yaqin qoldik. 200 metr qoldi. Allohning ne'matiga qaranglar. Eng baland O'zbekistondagi sharshara. Вообще zo'r. Zo'r ob-havo, manzarani qaranglar. Bu tomonda qorlikni qaranglar, bu tomonda qorliklarni. Mana qor. Kaftimizda turibdi qor. Bu yoqdagi o'rmonlar, mana bu tomonda yoz fasli boshlangan. Bemalol kelishlari mumkin mana. Bu yoqda mashina yo'l kelgan. Bemalol odam yurib kelib mana u tomonda. Bu tomonda dara bilan keladi. Bu yoqda qarang, mana. Mana bu tomonda daradan oshib keladi. Bu yoqda odam yuradi faqat. Bu yoqda mashina yurmaydi mana. Dara bilan kelib manzara, Allohning ne'matiga qaranglar, Allohning ne'mati. Dahshat. Bu miyani cho'tka uyg'otadi. Mana bunday manzarani ko'rsalar barcha hordiqlaring chiqib ketadi. Miya cho'tka ochiladi. Barcha kasalliklar birdan yo'q bo'lib ketadi. Xudo xohlasa inshaalloh. Mana shunday joylarga kelinglar, manzarali joylarga kelinglar. Aylaninglar, O'zbekistonning bunday manzarali joylari juda ko'p. Bu Boysunning eng zo'r tepali, eng zo'r tog'li joylari. Eng mana Boysun tog'laridan, qorli tog'lari, sharsharali tog'lari. Eng zo'r joylar. Hali bunday joylarga ko'pchilik kelmagan. Hali bu joylarni ko'pchilik bilmaydi. Qanday chiqdi Sanjar? O'zbekistondagi eng baland sharsharalardan qaranglar. Mana o'sha Iqlim bedarak ob-havo vahshiy dahshat ob-havo. Akamiz bilan birga Sharsharani bir ko'taringlar. Hamma dahshat dahshat. Yo'q, men pastga tushaman, pastga mana sharsharaga. Videoga ol. Videoga ol. Mana kamera orqadan ko'rinsin. Alohida tushir. Mana Allohning ne'matiga qaranglar. O'zbekistonda ham mana shunday zo'r joylar bor. O'zbekistonda ham. Mana sekin-sekin pastlikka tushyapmiz. Barcha xordiqlar chiqib ketadi, barcha xordiqlar. Mana sekin-sekin mana zo'r. Mana bunday joylardan o'tamiz. Chakalakzorlardan. Ko'rasizlarmi? Bu yerda ham yo'llar bor. Ko'ringizlar. Lekin bu yer ob-havosi, iqlim bu yerda kameraga tushmaydi, bu ob-havo kameraga tushmaydi. Agar kameraga tushganda ob-havosi ham o'z videoda ko'rib mazza qilib yuborasizlar. Mana qaytyapmiz. Zo'r mazza qildik. Sharsharaga yetgandan keyin barcha xordiqlar chiqib ketadi. Вообще Yevropa, Shvetsariyalar kerak emas. Mana shu o'zimizning Boysun tog'idagi eng baland sharsharaga chiqsa, Yevropadan 100 karra zo'r. Mana qaranglar, dahshat. Agar sizda stress, bosh og'rig'i, uyqusizlik, lanjlik, bel og'riqlari, tiz og'riqlari, hazm qilishda muammo bo'lsa, mana shunday joylarga chiqsangiz, mana shu simptomlar ketadi, yengillashadi. Bundan tashqari, bunday joyda kislorodga va fitozitga boy joylar bo'lgani uchun organizm immun sistemasi yaxshilanadi va miya to'qimalari, yurak to'qimalari qonda kislorodga to'yinadi. Kimdadir shunday muammolar bo'lsa, bemalol mana shunday joylarga aylansa, o'zini ancha yengil qiladi. Mana shu muhimi mana shunaqa kasalliklar, stress, depressiya, tushkunliklardan yengillashadi, kamayadi. Agar shunda ham sizni qiynayotgan bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz, biz sizga yordam beramiz. Mana shunaqa kasalliklarni, mana shunday kasalliklar bilan qanday yechimini qilish kerak, biz sizlarga programma tuzib beramiz. Inshaalloh Xudo xohlasa, mana shu og'ir kasalliklar yoki bo'lsa mana shunday qiynalayotgan kasalliklardan chiqib ketasizlar. Sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz.